yuborgan prezident jamiyatimizga manfaati tegadigan, ish o'rinlarini yaratuvchi, faqat xalqni o'ylaydigan fidoyi rahbar kelishligini biz tarafdorimiz. Bu narsaga xalq уже chanqoq ko'rildi, oldingilar prezidentlar qanday bo'lganligi. Bu kelgusi prezidentni, bo'lg'usi prezident shu narsa ibrat bo'lishi kerak buning uchun. Yangi davlat rahbari bo'lg'usi prezident Qirg'izistonni rivojlantirish uchun yangi ish joylari, chet eldan sarmoyadorlarni olib kirishlik, mamlakatda iqtisodini ko'tarishlik uchun qo'ldan kelgancha samimiyat bilan vatan uchun, xalq uchun harakat qiladigan prezident bo'lishini men xohlayman. Biz Sadir Japarovga oxirgi umidni berdik. Oxirgi nadejda deymiz, shu oxirgi umidni beryapmiz, chunki 20 yildan beri bizning umidlarimiz chilparchin bo'ldi, tugadi. Hamma narsani bo'lib tugatishdi. Hattoki mana oxirgi iqtisodiy inqirozga ham uchradik. Hatto mana pandemiya paytida biz umuman Qirg'iziston millati, Qirg'iziston xalqi tayyor emasligini, hatto o'zini o'zi himoya qila olmaslik darajada davlatni, o'zini hukumatni, o'zini odamlarini, fuqarolarini himoya qila olmagan bir darajasini ko'rdik. Buni biz ko'rishimiz kerak edi. Bu biz ko'radigan narsa edi. Biz bunga loyiq edik, chunki 30 yil mana shu narsaga og'iz yopib o'tirib keldik. Kutdik biz buni. Mana hozir Sadir Japarovni inauguratsiyasi bilan o'zini tegishli bo'lgan javobgar bir yerga o'tirishi bizga umid bag'ishlayapti. Qanday umidlar? Eng birinchi kadr masalasi. Biz 30 yil eski jamiyatni, eski sarqitlari bilan yashab keldik. Qani bizi yangi kadrlarimiz? Mana eski deb gapirayotganimda men Sovet ittifoqidagi bir tuzumni aytay sizga. Bu tuzumda davlat odamlarini davlat o'qitardi. Partiyna shkola degan narsa bordi. Partiya maktabi. Partiya maktabi hozir yo'qmi? Bor albatta. Partiya maktabi bu prezident akademiyasi. Nimaga mana shu prezident akademiyasidagi kadrlarni biz olib chiqib ona shu yaxshi tegishli javobgar bo'ladigan bir yaxshi o'rinlarga qo'ymayapmiz. Chunki qo'ya olmayapmiz, joy bo'shatishmaydi. Yoshlarimiz pishib yetildi. Mana hozir prezident akademiyasini 25 yilligini qildik. 25 yil ichida prezident akademiyasini bitirgan kadrlari 25 yoshda kirgan bo'lsa, mana bugun 40-50 yoshdamiz. Mana shu kadrlarni jamiyat yuqoriga olib chiqish kerak, davlat boshqaruviga olib kelish kerak. Biz nima uchun prezident boshqaruviga o'tyapmiz? Chunki bizga parlament boshqaruvi o'zini oqlay olmadi. Oqlay olmagan jamiyatda uni ushlab turishni keragi bo'lmay qoldi. Bizni eng qo'rqitayotgan narsa boy feodalizm va o'sha tadbirkorlarni davlat boshqaruvida yuzada yuqorida o'tirishlari. Bu bizga kerak bo'lmay qoldi. Chunki har bitta tadbirkor, har bitta biznesmen o'zini biznesini qo'rqib o'tirishga. Mana necha yildan beri buni ko'ryapmiz. Biznesini qo'rqib o'tirishdi. Bizga haqiqiy davlat boshqaruvini o'qib, mana shu narsani ichiga kirib ishlayotgan jamiyatda o'rni bor va ana shu jamiyatga kerakli bo'lgan kadrlarni olib kelsin. Ana shular bilan ishlasin. Sadir Japarovni xatosi bo'lmaydi bu. Buni biz qo'llaymiz. Bu birinchi biz umidimiz. Ikkinchi umidimiz chet ellardagi kelayotgan investitsiyani, investorlarni yaxshi bir iqtisodiy tuzib berib, iqtisodiy bir shartlar tuzib berib olib qolish. Vaholanki 20 yil bo'ldi bizga hech qanday bir kelmay qoldi. Chunki ishonchni yo'qotishdi. Mana bizning xabarimiz bor, ko'pchilik kelganlarni hatto qomab, har xil bir ishlar bilan, har xil yo'llar bilan kimdir bosib olib, mana shu narsalar investorlarni bezdiradi. Mana nimaga bizni qo'shni davlatlarimiz yaxshi rivojlanyapti? Chunki investitsiya bilan yaxshi ishlashyapti. Bizda ishlab chiqarish oz miqdorda bo'lgani uchun biz o'zimiz bu investitsiyani chiqara olmaganimiz uchun biz investorlarni kutyapmiz. Investorlar kelsin va tinchlik kechlaydimi? Jamiyatni bizni qirg'iz fuqarolarimizni ish bilan ta'minlaydi. Bu bizga juda ham kerak hozir. Biz iltimos qilib investorlarni endi jalb qilishimiz kerak. Tinch jamiyatda tinch ishlanadi.
investorlarga ham tinchlik kerak, ishonch kerak, garant kerak. Garant kim bo'la oladi? 120 ta deputat emas, prezident bo'la oladi. Biz mana shu narsani kutyapmiz. Geosiyosatda birinchi navbatda shu regionga juda katta ta'sirli davlatlar bilan aloqa tutish kerak ekan. Ashbu uchun men yana bir marta eskartib ketaman, yana inshaalloh Sadir Japarov bilan uchrashgandan keyin, saylovdan keyin yana bir marta aytaman, bir davlatni quli bo'lish kerak emas. Rusiyaning quli bo'la olaman deb boshqa davlatlarni qo'l uzishsa, Qirg'izistonga yomon ta'sir tegadi. Yo bo'lsa, shu Amerika bilan yaxshi bo'lib turib, Rusiya, Qozog'iston, Xitoy bilan qo'l uzaman desa, ulan bo'lmaydi. Ushbu uchun bizga birinchi navbatda milliy qiziqchiligi bor davlatlar bilan aloqa tutishimiz kerak. Nima degani bilan Rusiya, Amerika emas, Yevropa emas, Xitoy ham turibdi. O'zgacha Xitoyda qarzimiz juda kuchli bo'lyapti. Ana shu Xitoy bilan aloqani yaxshi qilish kerak bu yerda. Ha, bu talash tortishmasilar bitgan. Nima deganda, Aqayev davrida, ashina biz birinchi oppozitsiya bo'lib qarshi chiqqanimizda Xitoyga 4 Qirg'iziston yerini berib yuborgan Aqayev. Sotqin deputatlar ham ashina ovoz berib yuborishgan. Ashinda endi Xitoy bilan bo'l talashtirish masalasi yo'q. Olatirgansan oldi. Birla narsa qoldi, u bizni qorizga o'tirib qo'ydi. Endi bu rahbarlar gunohli, lekin xalq to'lasin deyapti, hozir davlat to'lasin deyapti. Shu Xitoy bilan masalani yechish kerak, lekin bu eng katta qo'shni davlat qatorida bizga kerak bu. Ikkinchisi bo'lsa O'zbekiston. Qozog'iston emas. Ancha bu Qozog'iston Rossiya nima desa, Rossiya nima desa shuni qiladi Qozog'iston. Bizga hozir ikkinchi Xitoydan keyin davlat bu O'zbekiston. Xudo shukr. Men aytibman-ku, Alloh taolo baribir siylaydiganda xalq deb shuncha sabr qildi Islom Karimov davrida o'zbek xalqi. Mana sizlarga deb eng katta sovg'ani berdi. Bu Mirziyoyev, Shavkat Mirziyoyevni berdi. Juda aslida yaxshi ishlar boshladi. Nima deganda biz qo'shni sifatida suyunganimiz birinchi to'smalar olinib ketdi. Ikki davlat o'rtasida xudo xolosmi oyog'icha to'smalar olinsa ochiq aloqalar bo'ladi. Nima edi? Qiz berish, qiz olish, bozorimiz bir, mozorimiz bir. Bu eskidan qolgan narsa. Ammo temir tikanlar to'sib olganda O'zbekiston tarafidan da, Qirg'iziston tarafidan juda yomon sessizlikda. Bu kabutma nemislar to'g'risida kinoda bu konslager narga o'tsang bo'lmaydi deb turib. To'xta, biz qorindosh elmiz. Birimiz aloqamiz bor. To'yga, o'limga boramiz deb. Hozir bo'lsa buni olinayotgan juda yaxshi bo'ldi. Ikkinchidan bo'lsa shu Mirziyoyev Shavkat akamiz kelganda prezidentlik bo'lib siyosat ham o'zgarildi, ochiq siyosatga o'tdi, o'zgacha qo'shni davlatlarga. Mana masalan, bilan Qirg'iziston emas, Qozog'iston bilan aloqa yaxshi bo'lyapti, Turkmaniston bilan, Tojikiston bilan o'zi aqlli rahbar qo'shnilar bilan aloqani yaxshi qiladi. Nima deganda, eskidan O'rta Osiyodan xalqlarda maqoli bor, bu uzoq qarindoshga qaraganda yaqin qo'shning eng yaqin deb senga deb. Bir duval qo'shnang deb turib. Biz bir duval qo'shnamiz, inshaalloh hozir siyosat bizga yaqyapti. Uchinchidan bo'lsa, Shavkat Mirziyoyevdan ash Qirg'izistonda masalan gidroenergetikana boshqa loyihalarga O'zbekiston investitsiya qiladi degan so'zlar ham yoqyapti. Nimadan birga foydalanamiz. Daryo suvini ham, tok elektrik tokini ham birga foydalanamiz. To'rtinchidan bo'lsa, bu ikki xalqning do'stligini mahkamlash bu birinchi navbatda rahbarlardan vazifasi, prezidentlardan vazifasi. Ikki prezident ko'rsa, odamlar ham yaqinlashadi. Ay, ikki prezident dushman bo'lib tursa, yo'llarni yopsa, cheklarni yopsa, xalq ham muzlab qoladiganda aloqasi. Hozir Shavkat Mirziyoyevning harakatlarini ko'rib, qirg'iz xalqi ham rozi bo'lyaptida. Xudoga shukr deyapmiz. O'zbek xalqi uchun men suyunyapman, o'zi qirg'iz bo'lsam-da. Nima deganda, bu ko'pdan beri kutilgan ozodlik kelyapti. Endi oyoq ichin ozodlik bo'lsa, men tushunyapman. U yerda ham biz Qirg'izistonga o'xshash eski siyosiy elita bor. Ular ham mahkam yopishadi, Kanada yopishadi-da yangi prezidentga. Ular osonlik bilan o'zini issiq joyin bermaydi. Yangi odamlar, insonlar chiqaman deyapti. Lekin ular uchun eski mo elitani yengish kerak, g'alaba qilish kerak. Nimasi ular bo'shatmayapti. Ushbu uchun men bu yerda omad qalasidim O'zbekiston xalqiga, O'zbekiston rahbariga. Inshaalloh shu yangi kuchlar ko'proq kelsin O'zbekistonga. O'zbekiston qanchalik kuchli bo'lsa, bizga ham yaxshi. Nima deganda, eskini aytib yurgan so'zim, men 30 yil bo'ldi siyosatga yo'sizim. Bu Markaziy Osiyoda birla o'zing vataning, vatanparasi bo'lishi oz. Nima deganda, sen boylangansan boshqa davlatlar bilan. Masalan, Qirg'izistonni demokratiya orolchasi deb aytib yuradi, boshqa davlatlar demokratiya bo'lmasa, Qirg'iziston demokratiya bo'lib ketmaydi. Uni ko'rdik hammamiz. Ta'sir qiladi bari qo'shnilar. Ushbu uchun o'niksa bir o'nikish kerakda bu davlatlar. Ushbu uchun Markaziy Osiyaning vatanparasi bo'lish kerak. Kim yordamga muhtoj bo'lsa, yordam berib turishimiz kerak. Agarda prezident bo'lsa,
siyosiy tarafdan, ekonomika tarafdan, agarda mana bizga o'xshash oddiy siyosatchilar bo'lsa, ish bo'lmasa qo'limizdan kelishcha xalqlarni yaqinlashtirishimiz kerak va kengash berib turishimiz kerak. Rivojlantirish uchun avvalo men birinchi nimam ish o'rinlarini ochish kerak. Ish o'rinlari yaratib berish kerak. Bo'lib ham hamma yo'q qimmatlayotgan paytda oyliklarni ham qimmatlatish kerak. Chunki ko'pchilik nimalar bilan gaplashib qoldim, o'zini o'zi eplab kelayotgan xalq qiynalib qoldi. Dandi moment. Xalq qiynalsa, bu davlat qiynaladi. Chunki biz hammamiz bitta oilamiz. Bir-birimizga bog'liqmiz-da. Birinchidan davlat o'niktirish uchun ish o'rinlar yaratib berish kerak. Bolalarni bilim olishiga osonliklar kiritib berish, yengilliklar kiritib berish kerak. Yoshlar, maktabni bitirgan yoshlar oliy o'quv yurtlariga, o'rta maxsus ta'lim o'quv yurtlariga oson yo'l bilan kirish kerak. O'yirtidan qiynalib yoshlarimiz, o'yirtidan ballar yetmay qolib, har xil sabablarga ko'ra oliy o'quv yurtlariga kira olmay qolyapti. Yoshlarimiz kirmagan yoshlarimizni so'nib, nimas, orzulari so'nib, ha endi deb uju boshqa yomon yo'llarga ketib ketyapti. Migratsiyaga ketib qolyapti. Ichki migratsiya, tashqi migratsiyaga bo'lyapti. Migratsiyada yurgan eng yoshda aynimagan yoshlarimiz sigara chekib kelyapti. Nosh chekib kelyapti. Aynimaganlarimiz endi aynigani qo'yib qoldi. Avvalo ish o'rinlar ochilsa, yoshlarga yengilliklar yaratib berilsa, birinchidan yoshlarni yomon yo'llardan saqlab qolamiz. Bekarchilikdan hamma yo'q kelib chiqadi. Yoshlarimiz ish bilan mashg'ul bo'lib, yomon ko'chalarda yurish, bir-biri bilan qaslashib urushish, har xil konfliktlarga borishmaydi. Yomon yo'llarga borishmaydi. Ishga boradi, ishdan keladi va davlatimiz o'nikan. Ish bilan ta'minlanadi. Bitta ish sababli xalqda nechtalagan problemalar chechilyapti. O'g'illik, giyohvandlik, boshqa jinoiy ishlar kamayadi. Chunki hamma jinoiy ishlar bekarchilikdan kelib chiqadi. Yoshlarimiz bekar, nima qilsin? Bu narsa bilan shug'ullanish kerak. Shu yomon ishlar bekarchilikdan kelib chiqadi. Davlatimizga foyda bo'ladi va yomon ishlar kamayadi.